Abdurrahman aka bu 3 o'zi sotildi deyapsiz. Qarang aka. Bu savol tug'iladi. Xo'p, sotilsa, keyingi klientlarimiz nima bo'ladi? Nalichida bo'ladimi sizlar? Xo'sh, Ixtiyor aka, bular sotilgandan tashqari bizda nalichida har doim bor. Undan tashqari tamojnida 10 tadan ziyod tamojnida tayyor turibdi. Ular ham xudo xohlasa yaqin kunlarda skladimizda joy oladi. Albatta ketamiz. U sotuvda bizda nalichida muammo yo'q. Har doim nalichida bo'lgan, ha. Ya'ni demoqchiman, nimaga buni aytaman? Gapingiz bo'lyapman. Hali odamlar oladigan hollar bor-ku. Ya'ni kutib qolmaydimi demoqchiman? Yo'q, yo'q, kutish yo'q. Kutish yo'q. Nalichida pastayni bo'ladi bizda. Bo'ladi. Aka, keyingi savol bularga deyshyapti. Men endi eshitganim aytib beraman-da qo'limdan kelganicha. Gaz tushmaydi, u bu deyshyapti. Nimaga gaz tushmayapti? Yo, tushadimi? Gaz tushmaydi degan gap xato. To'g'risi, chunki o'zimizda ham gaz servisimiz bor. Bemalol kelib o'zimizda o'rnatib ketishsa bo'ladi. 1 yil kafolati bilan, 1 yil besplatniy uslugalari bilan. Gaz bemalol tushadi. Yo'q, hozirda mijozlarimiz ko'pisi gaz o'rnatishyapti. 8ta 150 litrlik balon o'rnatishyapti ko'p mijozlarimiz. O'shanda necha kilometr yuradi? 650-700 kilometr oralig'ida yurib beradi bemalol. Bitta zapravka bilan. A yükiga ham bog'limi yo yuksizmi? Qanaqa hisoblanadi? Endi bu yuksiz hisobida. Yuki bilan 550-500 atrof yuradi. A o'shanaqa yuradi. Aka qarang, keling sirasi bu hozir bu ko'rib turganimiz 3 xil ay cho'zi. 3 xil. Ana ekosi 1 xil deganlarga qaranglar. Mana 9 metrli ha narigisi. Narigisi 9 metrli, otkichi va metrida farq qiladi. Ha, bunisi bu 7.5 metrlik, bu ham 7.5 metrlik, faqat 3-4kalik variantimiz. Mana 3-4kasini yechib olgani qiynalmaydimi? Qanaqa bo'ladi? Yo'q, buni pultlari bor. Aha. Hozir bo'ldi. A, 3-4kasi pultda boshqariladimi? 3-4kasi pultida ochilib yopiladi. Ha. Biz qatdan boshqaradi, uning uchun orqasi va ketdi. Qo'l shunday mashinada turib boshqaryapsizmi hozir? Ha, mana pultda. Knopkalari bor, bemalol ana. Oh my god. Xohlagan joyda kelib to'xtatsa ham bo'ladi. Hammasi pultdan. Orqasini ham ochaylik-da, shu yerdan ham ko'rsatamiz. U bu yopilishi. O'zi ana shu avtomatik yopilaveradi. Yopiladi. Ha. Mashina yurmasa ham o'zi avtomatik yopilib kelaveradi. Yurgizish shart emas mashina. Shart emas. İçi hozir necha kubali bo'ladi? Qanaqa bo'ladi buni? Xo'sh, buni o'zi uzunligi 7.5 metr. Yuk ko'tarishi 18 tonagacha yuk ko'taradi. Mana shunisi. Ha, bemalol obshivkalari qilingan, usulini variantda. Mana bu yerda chiroqlari ham bor. Ha, chiroqlari. To'g'ri-da. Hop. Sen tayyor ali konteyner mahsuloti yo'qsa qattiq narsa. Qattiq narsa o'rnatilgan. Eski variantida buni haydovchilar tilida qovurg'a deydi. Ha. O'shalar avval 40 sm o'rnatilgan bo'lsa, hozir har 30 sm o'rnatilgan. Ya'ni usulini bo'lganda, zadniy kameralari bor. Ko'rishingiz mumkin. Ya'ni orqaga olganda bemalol monitori bor, ichkarisida bemalol ko'rsalar qiynalmaydilar. Ha, ya'ni haligi stiko zona bemalol ko'rib olaveradi. Bemalol tushib chiqishga ham qulay. Ha. Zo'r. Aka, endi qarang, mashina hozir bu 7.5 metrlik. 7.5 metr usulini varianti bu. Usulini varianti. Yana bir tomoni, endi haydovchilarga eng kerakli va qiziq tomoni, chunki mana bu rezinalariga e'tibor bersak, mana rama bilan kuzov o'rtasida 2 sm rezinalar qo'yilgan usuli va usulini varianti. Eski variantlarda yo'q edi. Eng yaxshisi mashina. Eng yaxshisi bu. Yumshoq balonlar. Gazlarga ham bemalol qo'yib yuborsa bo'ladi. Bemalol, bemalol. Gaz qo'ysa bo'laveradi. Aka, qarang endi. Xo'p, bu tentovka bilan narigisi, ya'ni tentsizi summasi necha bir farq qiladi? Xo'sh, summasida unaqa katta farq yo'q. Xo'p. Tentovkali variantimiz, usta o'chib yuriladigan variantimiz 43.500 dollar. Aha. Oddiy variantimiz 42.000. 42.000. Ha. Shunaqa. Aka, bularga endi mobodo oladigan bo'lsa, xo'p, kimdadir bir 30.000 puli bor, bir 10.000cha yetmayapti, yo'q 20.000 yetmayapti deylik. Xo'p, buni kredit masu boshqa yo'llar bilan olishni iloji bormi? Leasingga olishsa bo'ladi, nasiya savdoga. Endi peynalarsiz, ortiqcha yugur-yugurlarsiz. Boshlang'ich masalan 20.000 pullari bo'lsa, qolganini 3 yilga leasing orqali olishsa bo'ladi bemalol. Ha, unaqasi iloji bor. Iloji bor. Endi bu degani qaranglar, bunda haqiqatda peyna tug'maydi degan sababi, masalan, siz 2-3 oy berolmay qoldingiz, 2 oy, 1 oy deylik, 1 oy berolmay qoldingiz. Keyingi oyda peynat tug'ib mashinangizni olib qo'ymaysiz degan. Unaqa yo'q. Keyingi oyda qo'shilib ketaveradi. Shunaqa. Keyingi oydan to'lovni boshlayveradilar-da, to'lolmagan oylariga. Ha. Yaxshi aka. Xo'p, endi bularni ma'nosi ana bilan bir xil faqat bir xil bu. Bu tentsizi. Ha.
Bunda farkları, yana bir tane farkı bu tentlik bugün için forçikalar koyulmadan, bunda forçikaları bor. Usulünü var yani. Tepazda. Old tomundayım, orka tomundayım, iki tane forçika uçuluyen. Ya şimdi en kursat oteli. Doğru, çünkü usulini variantlarda o forçikalar koyulubdu. Olding variantlarda, oddiy standart variantlarda forçikalar yok idi. Ha demek bunda forçikası bo'lyapti, bunda forçikası bo'lmaydi. Sebep bu tentlik için. Tentlik için de, ha, bunda forçika şartmaz. Orkasıda yan var ki, oldu da tepada yan var. İkide. Zor, yaxşı. Kamerası hangi buradaki kamera bor, hamasi da bor. Bunda yan şey usulini en yaxşı variantı. Yok olgu turu bulan iki dizil. Bakhaj 300 litre geçe oladı. Örtece sarf eğer dizilin özünde yuraman, gaz örnatmayman degen hayda uçakalarımız için örtece sarfı yük bilen 20-25 litre atrofu da sarf kıladı. Benim olarak gaz koymayman degenler gel. Gaz koymayman degenler gel. Şimdi kareyle maşette akelemen sarmı ciddi farkı durup da. Lekin onun uzunu bu. Bu 9 metrelik 270 ot küçü. Şimdi kareyle maşette bir de soğalım bu. Bu neç tonu oladı, bu neç tonu oladı. Ruhsat namaz kanaka. Hoş, bu tarozdan ön törü törü tadı. Bu tarozdan 18 tonna bu. 18 farkı şunda. Lekin bemalol 20-25 tonna geçe yük kötü olan. Oluşu yaptı yani. Yani oluşu yaptı. Taroz yoktu da. Taroz yok şöyle de doğrusu. Yani o çıksa açık etkenimiz yaxşı. Onu tavsiye kımıyımız. Tavsiye kımıyımız no oluşu yaptı. Bol vakiyeli de etki etmemiz. Çünkü içkarda kulaylığı hamı yoku bu burada. Hamı yoku bu, doğru. Zor. Kuş bulanı yana tohtaladıken bu sebep bulanı içki kısımlarına hem hazır. Usulünü variyantı kekenlik için öründükler sonra bitti de ortken 7,5 metreliklerimizde. Aval 2'deydi, hazır da 3'te bölgen. 3'te bölgen, aha. Öründük sonra. Hidravlika rol, multi rol. Ne dedi onu, monitorla koyuluyen. Hamı yoku bu. Hamı yoku bu. Hop, aka endi aytur. Avtonomka ham bor. Hozir eng qish kunlarida keraklisi avtonomka, ko'p mijozlarimiz avtonomkasi bormi deb so'rashadi. Avtonomkalari bor, usulini variantda. Endi qarang, endi hayotida KAMAZ olmaganlar uchun avtonomkani qisqa tushuntirib beramiz. Avtonomka mashinaning motor ochiq paytda kabinkani istiradigan narsa. Shunaqa. Endi bu bilmaganlar uchun bizga o'zi kommentariyada yozib qo'yasizlar. Bo'lgani yaxshimi, bo'lmagani yaxshimi, shuni ham yozib qoldiringlar. Kimlar uchun? Kimlar uchundir qulay. Aka, bu mashinalardan tashqari sizlarda mashinalar bor. Yana qanaqalar bu yerda sotuvda bo'ladi aka? Bundan tashqari bizda tigachlarimiz, vodovozlarimiz, asinizator. Benzovozlarimiz bor. Benzovozda necha tonnagacha bor? 20 kubagacha bor. Bor, ha? Bor. Bundan tashqari Fav brendi ostida ishlab chiqariladigan furgonlarimiz ham bor. Ularni ham shtorkali, bestorka, 7,5 metr, 8-6 metrliklari bor. Hammasidan. Pol pritseplarimiz bor, tigachlarimiz bor. Tigachlar qanday qilib bitta tigach ayting. Qolganiga telefon qilsin mayli. Hozir ko'p akalarimiz telefon qilishadi. Arzonroq tigachlaringiz bormi deb. Mana arzonroq tigachlarimiz mana bular. Genpowlarimiz 280 ot kuchi. Narxi 25 000. 25 000. Aka, shetda savol tug'ilyapti-da, bularning zapchasi bormi? O'zimizning zapchas do'konimiz bor, kompaniyamiz o'zimizga tegishli bo'lgan zapchas do'konimiz bor. Bemalol u yerdan kelib zapchas xarid xohlasa xarid qilishlari mumkin. Agar top olmagan do'konimizda yo'q zapchaslarni zakaz ostida keltirib beramiz. Muammo emas. Imkoniyati bor. Imkoniyati bor. Demak, aka, xohlagansan telefon qilsa, uni to'liqroq tushuntirib beraveradi. Agar shetda yana bitta zo'r narsa bor, gazini bosdan oldim desalaring, albatta sizlarga bonuslar ham bor. Ancha bonuslar o'zlari qilib berishadi. Albatta gazni bosdan oldim deyishdi. Unutmanglar, sizlar uchun bu bitta. Endi akalar, xohlaganingizga boshqa savollaringiz bo'lsa, telefon qilinglar, shu ekrandagi telefon raqamlarga hamma savollaringizga javob berishadi. Agar biz berolmagan savollar bo'lsa, uzr so'raymiz. Yoqqan bo'lsa, albatta like'ni bosib, do'stlarga podlisa qilishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ko'rishguncha deymiz.